Endi bir xil stakon to'kilmaydi-ku. Hamma stakon 20 dan 25 ga qo'shgan. Iltimos. Iltimos. Tekkamcha manda ochilir gulg'unchalar. Qo'l yongan yo'q, jo'yin to'g'ri. Tag'in aytsan-ku. Qo'l qo'y yoqqanim yo'q. Запись ketgani yo'q. Запись bermasin. Ey Xudojon, o'zimni gapim yozsa maylimi, siz ukalaga gapiravering. Men o'zim gapimni aytaman. Katta idishga Yo'q, qo'yish yo'q. Har xil endi idishlarni, chashkalarni to'dalaganda endi. Yaltiroq, solib, kartoshka solib kelgan. Hamma yaxshi idishga yopishgan. Chiroyli ishlagan. O'zim ham tushunmadim nima gap deganini lekin. Endi keyin uni aytgan. Dadajon keling. Bu go'zal bo'lganidan ichkari bir xil. Ichi. Ha, tamam. Ha, insoniyat tashqi go'zallikka o'ch, mudom shunday bo'lgan. Erkaklar go'zal ayollarni yaxshi ko'radi, ayollar go'zallarni, go'zal. Nima kerak, nanajon, choymi?